Kredit to'lang, tog'a. Yurak геморрой qilasan-ku, uyga kir. Bozorov Bo'ston, kreditingiz bor. Og'zing yopgan choydan oqa. 2,5 million. Bittasi berish kerak edi, o'sha bersa, ertaga yetib beraman senga. Boring, hozir olib keling, man kutib o'tiraman. Ya bugun ketolmayman, man loy qilishim kerak. Boring, olib keling, man ungacha ko'rib turaman. Hech kimni qarzi yo'q edi-ku mana. Ketdim, ko'cha aylanib kelaman. Ya nima bo'ldi? Nima, aylanib kelim yo'q ekan. Lekin bitta magazin ichida berayotgan joy bor edi, o'sha bersa agar. Boring, olib keling hozir. Ya man devorlar oqlashim kerak, bugun vaqtim yo'q mani. Boring, tezroq borib keling, man ketishim kerak. Ketdim, shodi bilan ikki qo'l karta qoqib kelaman. Bo'ldimi? Hop, pishilla yopdimi buraging yana? Akajon, to'lang, uyimga ketay. E, to'g'risi, o'zimni ham jonimga tegdi. Hozir sigir chiqarib sotaman, pulni olib kelaman. Qutulamanmi keyin? Shunday qilaylik. Bo'ldi. Sen o'tlan yurib turgungacha. Hozir aka sigirini sotib kelib, kreditini to'lasam, man ham uyga ketardim. Bolalarim ham katta bo'lib qolgandir. Ukajon, mana bozor ko'tarib, to'g'risi. Bozor bo'lganimiz yo'q. Rahim sartarosh bilan nardan yerlar bu kishi. Og'zingni yo'q, bor yo'q molxonaga. Sen shu yerlarni og'darib turib, man pul topib kelaman kreditga. E, bo'ldi-da endi aka, odam yosh bola ko'ryapsizmi? Ertalabdan kechgacha orqanglardan yuguraman. Aybim bankda ishlaganimmi?